Yurtdoshlar, bugun 20 fevral 2026, to'rtta prinsipimizni jo'natib beryapmiz. Bu ikkitasi Toshkentga ketyapti, ikkitasi Andijonga. Bu prinsipimizni razmeri 2 metrga 1,30 bo'ldi. Taglari буровой truba, kalkaslar ham baquvvat bo'ldi, baquvvat resorlar qo'yilgan, ortoped balonlar. Mana 8 million so'mga доставка qilib berganmiz. Mana bu yerda 2 metrga 1,30 prinsipimiz. Bu ham mana baquvvat resorlar qo'yilgan, буровой truba, taglari kalkaslari, mana лобок фаркоп lari bor, oldida российский traklari, listlar ham asl ko'rkazga terilgan. Buni 9,5 million so'mga bu yoqda доставка qilinadi. Bu prinsipimiz 160 260 vatt ekan, 14,5 million so'mga российский фаркоп i bilan berganmiz. Teplarni ham ustalar ketgan. Mana bu yerda xattli varianti ham list bor. Ortyapti hozir. Berganmiz. Shovqindan ovozimiz yaxshi eshitilayotgan bo'lsa kerak. Ekranda nomer qoldiramiz. Ekrandagi nomerga murojaat qilsangizlar, lokatsiya tuzib beramiz. Manzilimiz Buxoro viloyati, Kallasiya shaharchasi, Rossiya ishladik ro'parasida joylashganmiz. Yana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangizlar, lokatsiya tuzib beramiz. Murojaat uchun nomerlarimiz 99 334 44 84, yana bitta nomerimiz 95 540 44 84. Nomerlarga murojaat qilsangizlar, Xudo xohlasa, chiroyli qilib bonuslarni qilib beramiz. E'tiboringiz katta rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.